Narsa, Xudo xohlasa, tug'iladigan farzandimiz yaxshi, sog'lom tug'ilishi kerak. Ol, onasi. Voy, adasi, amakimni manimcha mazalari bo'lmayapti shekilli. Lekin hozir. Ya amaki, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yuragim sal chiqib qoldi. Hech yo'q. Hozir o'tib ketadi. A nima qilib yuribsiz kech bo'lganda? Ey bolam. Yolg'izlik qursin. Ertalabdan go'shtli shirin ovqat yegim keluvdi. O'shanga qarab o'tib ketayotgandim. Buni ustiga pulim ham kamroq edi. Yuring, man sizni o'zim mehmon qilaman. Yo'q, rahmat. Yo'q demang amaki. Yuring. Yuring. Amakimni qarang, xursandliklarimni. Yaxshi ish bo'ldi bunisi. Mayli amaki, yaxshi o'tirdingizmi? Rahmat bolam. Nima xizmat, nima yordam kerak bo'lsa, shu mani telefon raqamim. Tortinmay telefon qilavering. Sen meni siylading. Alloh seni siylasin. Rahmat. Xo'p. Sog' bo'ling. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir yetib boraman. Hop, hop. Tinchlikmi adasi, nima bo'ldi? Gap edik amakini. Mazalari qo'shibdi. Voy, yo'q, ey, to'xtang unda, man ham boraman, hozir tushaman. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Biza qo'ldan kelgan hamma harakat qildik. Dodani saqlab qololmadik. Sabr qilayman. Yo'lim to'sma yolg'on dunyo, ketib olay, poyin tavof etib olay, to'xta ey xalq, yetib olay.